Otga otlangan yovxir askarday hilpirab borursan mag'rur va ildam. Najmiddin Kubrodek mardlaring eslab, bir ajib tuyg'ular kechmoqda dildan. Kurashga otlangan yovxir askarday hilpirab borursan mag'rur va ildam. Najmiddin Kubrodek mardlaring eslab, bir ajib tuyg'ular kechmoqda dildan. O Vatan bayrog'i, Vatan bayrog'i, ajdodlardan meros tinchlik mayog'i. O Vatan bayrog'i, Vatan bayrog'i, ajdodlardan meros tinchlik mayog'i. Samoga timsoldir moviy uch mohing, yashil ranging ko'rkam bog'u gulbog'ing. Cho'g'dek chiziqlarga termulgan onin, jo'shqin tomirlar jo'sh urar qonin. O Vatan bayrog'i, Vatan bayrog'i, sensan yuraklarning shiddat chaqmog'i. O'zbekiston Respublikasi bayrog'i, O'zbekiston Respublikasi gerbi, O'zbekiston Respublikasi madhiyasi O'zbekistonning ramzlari sanaladi. 1991-yil 31 avgustda O'zbekiston Respublikasi o'z mustaqilligini e'lon qilganidan so'ng 1991-yil 18 noyabr O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining 8 sessiyasida O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risida qonun qabul qilingan. Qalbimizda to'la zurur, to'tiyo yer tuprog'i, hilpirab turar mag'rur O'zbekiston bayrog'i. Mangu hayot timsoli, yulduzlari hiloli, mustaqillik misoli, O'zbekiston bayrog'i. Yulduzlardan yuksakda, mustoqlardan falakda, ko'ngillardan yurakda O'zbekiston bayrog'i. Iftixor dilimizda, u yo'ldosh dilimizda, yuksalar qo'limizda O'zbekiston bayrog'i.